Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonda mavjud suv zaxiralarining qariyb 91.5% yoki 53 milliard 524 million 200 ming kubometri qishloq xo'jaligi yerlarini sug'orishga sarflanadi. Suvning qolgan qismi esa aholi ehtiyojiga beriladi. Sug'orish mavsumida O'zbekiston yana kamida 3 milliard kubometr suvga ehtiyoj sezadi va bu suvni Qirg'izistondagi To'xtog'ul suv ombori yetkazib beradi. Biroq qirg'iz rasmiylari joriy yilda To'xtog'ul suv omborida kutilganidek 11 milliard emas, 8 milliard kubometr suv to'planganini bildirmoqda. Qirg'iziston qo'shni O'zbekiston va Qozog'istonga suv berishi hamda qish mavsumida elektr quvvatiga bo'lgan ehtiyojini to'la qoplashi uchun esa suv omboriga sug'orish mavsumigacha 19 milliard kubometr suv yig'ish zarur. Biroq bu yil bu ko'rsatkich 15 milliard kubometrdan oshmasligi taxmin qilinayapti. Shu munosabat bilan qirg'izistonlik soha mutaxassislari joriy yilda O'zbekiston va Qozog'istonga suv hamda elektr energiyasi bermaslikni tavsiya qilmoqda. O'zbekistonda Qozog'istonda suv menen qamis qildi qanday o'zga ushbu mezgilda. O'zbekiston va Qozog'istonni suv bilan ta'minlashni to'xtatish lozim bo'ladi, chunki 2014-2015 yildagi qish mavsumidan chiqib olish uchun Qirg'izistonning o'ziga elektr energiyasi uchun 15 milliard kub metr suv kerak bo'ladi, deb bildirdi bishkeklik ekspert Rasul Umbetaliyev. So'nggi marta bunday vaziyat 2008-2009 yillar mobaynida kuzatilgan edi. O'shanda Qirg'iziston tomoni kam suvlik davri boshlangani munosabati bilan O'zbekistonga suv berishni to'xtatib qo'ygan. Buning oqibatida Namangan, Andijon, Farg'ona, Sirdaryo, Jizzax, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Xorazm va Surxondaryo viloyatlarida suv tanqisligi kuzatilgan edi. Masalan, o'sha yillari Xorazmda suv ta'minoti 44% bo'lgani va ko'plab fermerlar ziyon ko'rgani haqida Ozodlik radiosi o'z vaqtida xabar bergan. Joriy yilda ham mana shunday vaziyat yuzaga kelmasligi uchun qanday tadbirlar amalga oshirilayotgani borasida O'zbekiston Qishloq va Suv xo'jaligi vazirligidan ma'lumot olish uchun qilgan harakatlarimiz samara bermadi. Vazirlikning rasmiy saytiga ham bu borada birorta ma'lumot ilingan emas. 20 yildan beri dehqonchilik bilan shug'ullanib kelayotgan o'zbekistonlik Ulug'bek Mamatov, agar Qirg'iziston bu yil suv bermasa, u holda fermerlar hosilining 30%dan ajralishi va xo'jaliklar o'rtasida suv talash mojarosi yuzaga kelishi mumkin deb hisoblaydi. Talash bo'ladi, endi bir kun u tarafga, bir kun bu tarafga navbat minam, bo'lini so'rilar. Suv tanqis bo'lsa, endi 30% kam bo'lishi mumkin. Suv yaxshi bo'lsa 100 olayotgan bo'lsa, misol deyman-da, 70% yaxshi bo'lishi mumkin, 100 emas, 70 bo'lishi mumkin, dedi Ulug'bek Mamatov. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek.